O'tmish taraqqiyoti bosqichlarini o'zida mujassam etgan muhim belgilardan biri insoniyat faoliyati ildizlari saqlanib qolgan madaniy qatlam hisoblanadi. Madaniy yodgorliklar asosida yurtning qadimiy tarixiga oid ma'lumotlar negizida ma'naviy qadriyatlarimiz borasida tasavvur shakllanadi. Tarix bu bosib o'tilgan yo'l. Tarixni yangilab ham, o'zgartirib ham uni qayta yozib ham bo'lmaydi. U qanday mavjud bo'lsa, shunday o'rganmoq kerak. Tarixchi allomalar o'rtasida tarix bu insonning ko'zguda aks etgan qiyofasi deb baholashadi. E'tirof etishadi. Bejiz emas. Chunki inson qanday bo'lsa, ko'zguda aksi shunday holatda namoyon bo'ladi. Demak, bu tarixni qanday mavjud bo'lsa, shunday o'rganmoq kerak degan fikrni bildiradi. Shu ma'noda biz qadim tariximizni yaxshi bilamizmi? Qadim tarixga munosabatimiz qanday va bugungi avlodlar uchun ularning qaysi tomonlarini yetkazib bermoq kerak degan bir savollar ham tug'iladi. Shu ma'noda bugun fikrimizni bizning ming yillar avval yaratilgan qadim ajdodimiz Abu Bakr Narjahiyning Buxoro tarixi deb nomlangan asari haqida fikr yuritsak, nazarimda teletomoshabinlar uchun ham, kitobxonlar uchun ham, o'quvchilar uchun ham, umuman xalqimiz uchun ma'qul ish bo'lardi. Abu Bakr Muhammad ibn Ja'far Narshahiy 899-959 yillarda yashab o'tgan tarixchi, Buxoroning Narshah qishlog'ida tug'ilgan. Tarjimai holiga oid ma'lumotlar kam. Nasafiyni Samarqandiya va Abu Sa'd Sam'oniyning Kitob al-Ansob asarlarida Narshahiy haqida ma'lumotlar bor. Narshahiy Somoniylar saroyida kotiblik qilgan. 943-944 yillarda arab tilida Tahqiq viloyati Buxoro, Buxoro tarixi nomli o'ziga xos qomusiy asar yozib, uni Somoniylar amiri Nuh ibn Nasrga bag'ishlagan. Abu Bakr Narshahiyning o'g'li Abu Bakr Mansur va nabirasi hadisshunos Abu Rafi ibn Mansur asarni arab tilida davom ettirishib, Mansur ibn Nuh, ya'ni so'nggi somoniylar hukmronligi davrigacha to'ldirishgan. Uning
İkinci merte yine kıskarış ve tahrirler göçüreydi. Bunu ikinci bu işe kolurgan adamlardan biri Muhammed İbn Züfar İbn Umar degen tarihçi hesablanadı. Bu kişi 1178-1179 yıllarda bu asarını kıskartırgan halatta, yangilagan halatta, kitap hallarga, kol yazma halatta ta'lim qilgan. Ve bu asarını o'sha davrının en ulug allamalardan biri, ulug arboblardan biri, şariat ilminin bilimdallardan biri Marg'ilonda yaşagan Abdulaziz ibn Burxonuddin Abdulaziz degan insonga bağışlaydı. Bu kişi bilan bağlı kısaca bir tarixni ham eslatib o'tishimiz kerak. Azizdin ibn Burxonuddin Abdulaziz bu Burxonuddin Marg'ilonining ulug ustozi hisoblanadi. Va bu kishining oilasi nihoyatda ilmlik, ma'rifatlik, ziyoli oila bo'lgan. 7 ta o'g'li bo'lgan. 7 ta o'g'lining hammasi ilmni mukammal bilgan insonlar bo'lgan. Va otasi bilan birgalikda bu kishi mana shu 7 ta o'g'lining eng katta otasi hisoblanadi va shu otasi ilm fanda nihoyatda katta o'rin qoldirgan. Tarixchilar buni nihoyatda ulug' inson sifatida e'tirof etadilar. Ana shu insonning iltimosiga muvofiq asar ikkinchi marta ba'zi qisqartirishlar va tahrirlar bilan kitobxonlar e'tiboriga havola etilgan. Uchinchi bor bu asar yana ham o'zgarishlar bilan ma'lum bir qisqarishlar bilan qo'l urilgan degan fikr mavjud. Negaki birinchi forschada tarjima qilingan paytida forscha tarjima qilish jarayonida 1128 yilga bo'lgan voqealar kiritilgan. İkinci tahrir va qisqarishlar davomida 1179-1180 yilgacha bo'lgan voqealar kiritilgan. Lekin asarda o'qigan jarayonda odam ko'radiki, bu yerda 1200 yillargacha bo'lgan voqealar ham qalam bo'lgan. Demak, bu muarrixdan keyin ham yana qaysidir muarrix asarni qo'lga olgan va asarga o'zining ma'lum o'zgartishlarini, tahrirlarini kiritgan. Bu tabiiy hol deb tushunish kerak. Çünkü asar bizim ajdodlarimiz haqidagi, bizim yurtimiz haqidagi eng yaxshi yozilgan asarlardan biri sifatida. Asarning asl nusxasi bizgacha yetib kelmagan. Tarjimonlar qisqartirish bilan birga uni ma'lum darajada yangi matnlar bilan to'ldirganlar. Kitob tahlili shuni ko'rsatadiki, Ahmad Quboviy asarni tarjima qilishda uni faqat qisqartirmasdan 9-asr mualliflaridan Abu Jafar Muhammad Tabariyning Tarixi Tabariy, Abul Hasan Abdurahmon Nishopuriyning Xazoinul Ulum nomli asarlardan olingan qimmatli ma'lumotlar bilan to'ldirgan. Asarni o'qish jarayonida bir narsaga amin bo'lasizki, asar faqat qisqartirish va tahrirdan iborat bo'lgan emas. Asarga ba'zan to'ldirishlar ham bo'lgan. To'ldirishlar qanday ma'noda bo'lgan? To'ldirish shu ma'nodaki, boshqa tarixchilarning, muarrixlarning asarlaridagi Buxoro haqidagi, Buxoro viloyati haqidagi, Xorazon haqidagi, Mavarounnahr haqidagi eng katta yaxshi ma'lumotlar asarga kiritilgan va asar o'zining to'ldirilgan holatda mukammallik kasb etgan. Shu o'rinda o'sha tarixchilardan bittasining nomini keltirib o'tirish kerakki, alohida Buxoro tarixi qo'shilgan asarlar nomasida u Abul Hasan Abdurahmon ibn Muhammad Nishopuriyning Xazoini ulum deb nomlangan asaridan parchalar keltirilgan. Asarning ichida Buxoro tarixining ichida mana shu asardan keltirilgan parchalar alohida Nishopuriy bunday dedilar. Palancha bunday dedilar, Narshahi bunday dedilar deb ma'lumotlar berib o'tiladi. Asarni o'qiganingizda ma'lum darajada yengillik tug'iladi. Narshahi qayerni yozgan, Xazoini ulumdan qayerlar kiritilgan, tarjimada qayerlar kiritilgan, muharrirlik qilgan, tahrir qilganlarda qanday o'zgarishlar bo'lgan. Asar mana shu jihatdan o'zini juda katta bizning oldimizda tarixga nisbatan juda katta hurmat uyg'otadi, quvonch uyg'otadi. O'qiganimiz sayin Buxoroning bugungi kunidan ko'ra o'tmishini kengroq, mukammalroq, yaxshiroq anglay boshlaysiz. Xayolingizda Buxoro tarixi ko'z o'ngingizda yaqqolroq namoyon bo'ladi. Bu asarning
bir nechta nusxalari dunyo xazinalarida saqlanib qolgan. Ulardan biri Cambridge'da, Angliya'da saqlanib qolgan. Parijda saqlanib qolgan bir nusxasi. Rossiyaning bir qancha o'sha muzeylarida, hozir kutubxonalarida saqlanib qolgan. Va Tehronda, Osiyo mamlakatlarida. Va mana shular asosida Cambridge'da nashr qilingan, Tehronda nashr qilingan asar, Parijda nashr qilingan, Rossiyada nashr qilingan va 1800-yillarning oxirlarida, 1900-yilning boshlarida Buxoroda ham bu asar qo'lyozma holatda qaytadan nashrdan chiqarilgan. Ya'ni qo'lyozma holatda xattotlar tomonidan yaratilgan. Asarni eng o'ziga jalb qiladigan nuqtalardan biri bu ommavobligi. Hammaga birdek ma'lumotlarni o'ng'ay va qulay yetkazib berish bilan bog'liq kechadi. Biz bilamiz, ba'zi tarixiy asarlarda tarixiy ma'lumotlar ilmiy nuqtai nazardan yetkazib beriladi. Ilmiy nuqtai nazardan tahlil qilinadi. Bu oddiy kitobxonga, oddiy o'quvchiga bir qadar tushunilishi qiyin kechadi. Bu asarda esa bunday holatlarni mutlaqo uchratmaysiz. Bu asar o'zbek tiliga ham o'girilgan Abdulfattoh Rasulov degan tarjimonimiz tomonidan nihoyatda yaxshi tarjima qilingan va so'z boshlar bilan birgalikda yurtimizda kitob holida nashrdan chiqarilgan. Shuning uchun biz ko'proq bugungi suhbatimizda, bugungi aytadigan tarixiy ma'lumotlarimizda mana shu tarjimaga ko'proq suyanamiz. Buxoro tarixi 36 bobdan iborat bo'lib, Buxoroning barpo etilishi, qadimiy nomlari, hukmdorlarga bag'ishlangan. Asarda Buxoro aholisining siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy hayotida sodir bo'lgan
düşkün Ahnova, Buhara ahlını dedi. Bir hafta devamında bakışkı getirdi dedi. Şu arada yine bir kızık malumatını getirdi. Mah Mescidinin aldığı pazarda dedi, dünyanın hemen caylardan savdakarlar gelip savda kılardı dedi. Bir tamamı Hıtay'dan, bir tamamı Kavkaz'dan, bir tamamı İran'dan, hatta Alus Rus'tan gelip savda kıladıkları var. Kitobda Buxoroning tarixiy topografiyasiga oid ma'lumotlar bo'lib, unda Buxoro shahrining darvozalari, ichki va tashqi devorlari, ark va shahristonning bino qilinishi hikoya qilinadi. Asar nafaqat Buxoro, balki butun Markaziy Osiyo tarixini o'rganishda nodir manba sanaladi. Buxoroning darvozalari
xizmat qiladi. Olimlar fikricha Buxoro tarixi asari muallif tomonidan o'zidan avval yashab o'tgan allomalarning asarlari asosida Buxoroda islom yoyilishidan avvalgi davrlarni ham o'z ichiga olgan. Unda Siyovush, Afrosiyob haqida hikoya qilinadi. Boykent deb nomlangan bir joy haqida ma'lumot beradi. Boykent juda katta shahar bo'lgan. Uning xarobalari bugungi kunda Buxorodan keyin Qarakol tumanining markazidan sar o'tgan joyda shahar vayrona deb atalishadi. O'rdagi qishloqliklar shahar vayronaning orada ko'milib yotibdi. Nihoyatda ulug'vor shahar bo'lgan. Ba'zi tarixiy asarlarda Poykent degan nomini ham keltirishadi. Mening nazarimda Boykent degan nomi aslida to'g'riroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Har qalay Narshaxiy o'sha davrda yashagan va Poykent bilan Boykentning orasidagi farqni bilgan. Poykent deganda biz Zarafshon daryosining qoyida joylashgan shahar ma'nosini beradi degan fikrni bildiramiz. U kishi Boykent degan nomni bildiradi. Sababi shundaki, Boykentliklar nihoyatda boy odamlar bo'lgan. Shahar nihoyatda boy bo'lgan. Shaharni mis shahri ham deb aytishadi. Mis shahri degan nom bu hazilakam shaharlarga, qalalarga berilavermaydi. Devorining eni 7 metrdan oshiq bo'lgan. Balandligi 21 metr bo'lgan. Unga dushman nari tursin, qusham uchib kirishi amr mahol bo'lgan. Va mana shu shaharning tarixi bilan bog'liq bir jarayonni ham keltiradi. Boykentda Qutayba bostirib keladi. Tabiiyki, Buxoroga yetishdan oldin Boykent joylashgan, Boykentni bosib olish uchun harakat qiladi. Bir oy vaqtini sarflaydi, lekin Boykentni bosib ololmaydi. Nihoyatda mustahkam shahar bo'ladi. Va aldov yo'llari bilan, har xil hilalar bilan shaharni qo'lga kiritadi. Qo'lga kiritgandan keyin qo'l ostidagi xodimlardan birini Boykentga rahbar qilib qo'yib, o'zi Buxoroga tomon yurishdi, davom etadi. Boykentda qolgan hukmdor o'sha yerdagi bir savdogarning ikkita qizini birdan tortib oladi. İşte shundan boshlaydi. Va tabiiyki, savdogar norozi bo'lib, bitta qizimni qaytarib bergin, nega ikkita qizimni ham olasan deb janjal ko'taradi. Va janjal ko'targandan keyin u gapga ko'nmaydi va savdogar Boykentda qoldirilgan o'sha akobirni pichoqlaydi. Lekin o'lmay qoladi akobir. Va odam yuboriladiki, Qutaybaga tez qayting, xalq qo'zg'aloni ko'tardi deb. Haqiqat xalq qo'zg'aloni ko'tariladi. Qaytib kelib Boykent qaytadan talanadi. Osib olinadi. Erkaklar qilichdan o'tkaziladi, ayollar, bolalar, qizlar hammasi qul qilib olib ketiladi. Boykentdan chetga savdo yo'li bilan ketgan bir odam ma'lum muddatdan keyin qaytib keladi, qarasa shahar vayrona holatda yotibdi. Bu vayronalikni ko'rib tabiiyki farzandlari yo'q, ahli ayoli yo'q, xonadonlari usulgan. U kishi sababini so'raydi atrofdagi odamlardan. Sababini eshitgandan keyin o'sha qul qilib otib olib ketilgan ayollarni, bolalarni hammasini o'zining shaxsiy puliga sotib olib qaytadan Boykentga olib keladi. Va Boykentni avvalgidan ham chiroyliroq, avvalgidan ham mustahkamroq qilib qaytadan qurdirtiradi. Bitta boy. Bizning ajdodlarimiz mana shunaqa insonlar bo'lgan. Yurt uchun, shahar uchun, mamlakat uchun, vatan uchun mana shunday jonni bag'ishlashgan. Bu tarixiy ma'lumot sifatida xuddi mana shu asarda keltirilgan. Albatta, bunday voqealarni eshitganingizdan keyin xayolingizda ajdodlarining ulug'vorligiga, buyukligiga yana bir marta amin bo'lasiz. Sharqshunoslikka oid ilmiy adabiyotda Movarounnahr aholisining Xitoy manbalarida asosan savdo ishlari bilan shug'ullanganligi bayon etiladi. Xitoy manbalarida buxoroliklarni sug'diylar deb atashgan. Masalan, sug'diylar Changyan shahridagi bozorlar atrofida joylashgani, savdo ishlari bilan shug'ullanganliklari va sohaning mohir ustalari ekanligi e'tirof etilgan.
Xitoy manbalarida buxoroliklar Buyuk İpak yo'lining eng muhim savdo yo'llari kesishgan yirik iqtisodiy markazi Dunhuan shahrida ko'pchilik bo'lib yashaganliklari to'g'risidagi ma'lumotlarni buxorolik savdogarlar tomonidan yuritilgan savdo-sotiq ishlariga oid yozuvlar, ularning buyumlari So'nggi yillarda xitoylik arxeologlar tomonidan olib borilgan qazishmalardagi topilmalar isbotlagan.